Yol qoidasi umr foydasi. Ana shu qoidalarga rioya qilmaganlar esa oxir oqibat pushaymonlik o'tida qovurilishmoqda. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va uning hududlaridagi bo'lim hamda guruhlari tomonidan tinimsiz ravishda o'tkazib kelinayotgan reyd tadbirlari natijasida ko'plab turdagi qoidabuzarlar voqea joyining o'zida chorasini olmoqda. Bu galgi reydlar davomida Damas avtomashinasida 25 nafar yo'lovchi bolalar tushirildi. 7 o'rindiqli bu mashinaga 25 nafar bola qanday qilib chiqqan haydovchi pul uchun nega bu kabi xatarga qo'l urgan? Namangan tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i topshirig'i bilan tuman yo'l harakati xavfsizligi guruhi xodimlari tomonidan davlat raqam belgisi 50J912RA bo'lgan Damas rusumli transport vositasi to'xtatilganda ushbu avtomashinada yo'lovchi tashish qoidalariga zid ravishda harakat qilingani ma'lum bo'ldi. Onta emas, 15 emas, naqd 25 nafar bolalarni 7 nafar yo'lovchi tashishga mo'ljallangan Damas avtomashinasiga sig'dira olgan bu shovvoz bilan suhbatlashilganda, ushbu bolajonlarni har kuni bog'chadan olib kelishini, bugun esa bolalar soni ortib ketganini ta'kidladi. Inspektorlar esa uning bu harakati bolalarning hayotini xavfga qo'yishini tushuntirib, qayta bu holatga yo'l qo'ymaslik borasida qat'iy ogohlantirish berishdi va o'rnatilgan tartibda chora ko'rildi. Reyd tadbirlari Namangan shahrida ham davom ettirildi. Unda davlat raqam belgisiz avtomashinalarda harakatlanganlar, tegishli hujjatlari mavjud bo'lmagan haydovchilar, tezlikni me'yordan oshirgan va svetofor ishoralariga amal qilmaganlarga qonuniy choralar ko'rildi. Reyd jarayonida spirtli ichimlik ta'sirida avtomashina boshqarib, o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan avtomashina egalari ham qonuniy choradan chetda qolishmadi. Ular narkologiya dispanseriga olib borilib, mutaxassislar ko'rigiga topshirildi. Xavfsiz harakatni ta'minlash, haydovchilar madaniyatini oshirish, qoidabuzarlar sonini kamaytirish va shu orqali yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida o'tkazilayotgan kun-tunlik reyd tadbirlari barcha hududlarda davom etmoqda.